Nechi deysan? To'rt. To'rt. Tavba, qanday to'rt bo'lishi mumkin? Yo, bir o'ylab ko'r, qanday to'rt bo'lishi mumkin? Ana shunday. Bo'ladi-ku. 35 bo'ladi. 34 bo'ladi. 54 bo'ladi. Yipsan shu gaplarni yipsan. Ey, 5 ga 5 qo'ysa nechi bo'ladi? Kim biladi? Men. Kim? Nechi? 9. Yo'q. 5 ga 5 qo'ysa nechi bo'ladi? Senchi? 25. 55 nechi? 96. 55 bo'ladi. Qara. Mana u 5, mana u 5, ikkalasi nechi? 55. Yana boshqa. Sen ko'rib zo'r matematik ekansan. Sen mana shu Instagramdan shu gaplashishimiz qancha просмотр olgan ekan? Kim biladi? Video olyapti. 1100. Yo'q. 1000 kam-ku. Yana bir milliondan olsa zo'r bo'ladi. Yoki 100 ming. 1 million. YouTube'ga chiqarish kerakda oltin kanaldagilar. Eng birinchi 10 mingta layk yig'sa, qora bo'lgan youtuberlardan подарка keladi.